Avvalambor, agar siz biznesni endi boshlayotgan bo'lsangiz, kredit olib, foizli kredit olib ishni boshlashingiz tavsiya qilinmaydi. Nimaga? Chunki sizda tajriba yo'q, siz o'sha ishni ilgari qilmagansiz. Nabodo sizning ishingiz o'xshamasa, sizning ishingiz inqirozga uchraydigan bo'lsa, siz nafaqat biznesni yo'qotasiz, balki foizga kredit olgandan keyin albatta banklar sizga nima deydi? Garovga o'zingni uyingni qo'ygin deydi, mashinangni qo'ygin deydi. Va siz o'zingizni mulkingizdan ham ajrab qolishingiz mumkin. Birinchisi, ikkinchisi, siz boshlagan biznesda bunaqa inqirozga uchraganingizdan keyin sizda albatta demotivatsiya boshlanadi. Demak, sizga sizda o'zingizga bo'lgan ishonch tushib ketadi. Aytasizki, demak, biznes qilish menga emas ekan, men biznes qila olmayman deysiz. Ya'ni kelajakda biznes qilishingizga ham bu katta to'siq bo'ladi. Shuning uchun beriladigan tavsiya shuki, birinchi bo'lib biznes qilishingizdan oldin agar siz moliya kerak bo'ladigan bo'lsa, siz qarz olishingiz mumkin. Qarz hassana, ya'ni hech qanaqa bir shartlasiz olinadigan qarz. Bu misol uchun ishingiz inqirozga uchrasa ham, ishingiz o'xshamasa ham siz nima qilishingiz mumkin? Foizsiz hech qanaqa bir katta narsangizni yo'qotmasdan siz u qarzni keyin bo'lib-bo'lib qaytarishingiz mumkin. Ya'ni qarzni shartlariga ko'ra. Agar qarz topolmasangiz, tavsiya qilinadigan narsa bu narsa sherikchilik bilan ish qilish. Ya'ni siz sarmoyani ozginasini kiritsangiz ham yoki sarmoyani asosiy qismini boshqa tarafdan topsangiz ham siz sherikchilik bilan ish qilishingiz mumkin. Bu sizga ko'p foydalarni keltiradi. Ya'ni zarar bo'lsa, zarar hammasi sizning bo'yningizga tushmaydi. Ikkinchisi, qiladigan ishingizda agar halol etganimizdek halol ishlansa, to'g'ri ishlansa, bu ishda baraka bo'ladi. Uchinchisi, sizga ham fikr bo'ladi. Ba'zi ishlarni siz bo'lishib qilishingiz mumkin bo'ladi. Mas'uliyatni bir qismini bo'yningizga olasiz, qolgan qismi misol uchun sherigingizda bo'lishi mumkin. Ya'ni bulardan ham tashqari eng to'g'ri beriladigan tavsiya shuki, agar siz yaxshi tajribaga ega bo'lsangiz, o'zingizni ishingizni ustasi bo'lsangiz, sarmoyani o'zi keladi sizga. Siz hech kimdan qarz ham olmaysiz, foizli kredit ham olmaysiz. Sarmoyani o'zi keladi. Ya'ni investorlarni o'zi kelib sizni topishadi, aytishadiki, biz sizga sizning ishingizga, sizning biznesingizga pul tikishga tayyormiz, qanaqa shartlarda tikishimiz mumkin deydi. Ana o'shanda siz o'zingizni shartlaringizni qo'yishingiz mumkin. Kimgadir siz pul so'rab borsangiz, sarmoya kiritgin deb borsangiz, ular sizga ko'proq shartlar beradi. Lekin sizni oldingizga sarmoyadorni o'zi kelsa, shartlarni siz o'zingiz qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Buning uchun siz o'z ishingizni ustasi bo'lishingiz kerak. Biz bilamizki, ba'zi tadbirkorlarga sarmoyadorlar doim tayyor pul berishga. Nimaga? Chunki ular halol ishlashadi, qadriyatlari yaxshi va ikkinchisi, ular o'z ishining ustasi, ya'ni ishida unumdorlik bor, ishining natijasi yaxshi va shuning uchun ham bu odamlarga ko'p odamlar ishonishadi. Shu mening tavsiyalarim.